Shu chemodanlarni narxi bilan so'ragan edinglar, narxi bilan aytib ketamiz. 2 million 100 ming so'mga 1 million 200 ming so'm, faqatgina soni 50 taga 50 ta уже sotuvlarni boshlaganmiz, akalar. Tez ulgurib qolasizlar. Hozir zakaz beradigan bo'lsangiz, Toshkent shahri bo'ylab mutlaqo bepul доставка dan foydalansanglar bo'ladi. O'zini tushuntirib ketamiz. Bilasizlar, o'zi ko'pchilik akalarimiz bu modelimizni kutib yurishgan edi. Balonchikli bo'ladi, ruchkali bo'ladi, 3 qavat bo'ladi bunisi. Bunisini ichi полный mana shunaqa bo'sh qavat bo'ladi. Ochganlardan keyin shunaqa полный mana shunaqa chiqib keladi. Ichini ko'rasizlar, qovurg'ali bo'ladi. Ustiga chiqib ham bemalol ishlasanglar bo'ladi. Ustiga chiqqanda ham bemalol 200 kilodan og'ir yuklarni ham bemalol ko'taraveradi. Bunisiga keladigan bo'lsak, bunisi narxi 1 million 200 ming so'm, bu ham 3 qavatli bo'ladi. Faqatgina buni ustida mana shunaqa organizerli varianti bo'ladi. Teg taraflarida katta-katta chemodanlar bo'ladi. Hammasini alohida alohida qilib ko'tarsanglar ham bo'ladi yoki bittada mana shunaqa sudrab yursanglar ham bo'ladi. Hammasi balonchiki bor, o'zini ruchkasi bor. Narxi 2 million 100 ming so'm. Bunisi 1 million 200 ming so'm. Quyidagi raqamlarga aloqaga chiqasizlar. Hozir доставка xizmatidan, bepul доставка xizmatidan foydalansanglar bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Toshkent shahrida доставка miz mutlaqo bepul, akalar.